Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Bugungi video roligimizda ushbu texnikamizni abzor qilib o'tamiz do'stlar. Qonunni oddiyda nimalarni o'zgartirganmiz, nimalarni almashtirganmiz, barchasini sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz do'stlar. Do'stlar, ushbu texnikamiz Yumezi 90-yil ishlab chiqarilgan, Ukrainada ishlab chiqarilgan do'stlar. Texnikamiz bir kovushli edi, hozirgi paytda esa biz buni 2 kovushli qilib o'zgartirdik, ya'ni greferni pogruzchik qilib o'zgartirdik deydi. Ushbu texnikamiz do'stlar. Do'stlar, ushbu rolikda texnikamizning narx-navolari qanchaga tushganlari va boshqa nimalarni ham aytib o'tib ketamiz do'stlar. Ushbu texnikamizni ko'pchilik bilishardi. Ya'ni Xorazmdan olib keldik. Olib kelgan paytimiz motor stok bergan edi. 5 million so'mga olib kelgandik. Motorni sraz tutib berdi, motorni polni otido o'tdik boshlanishiga do'stlar. Motor qismini hozir ko'rsatib o'taman. Ko'pchilikka tanish bo'lgan shu motor qismimiz. Mana bu. Motorni remont qildik, korobkani remont qildik. Puskachini olib tashladik, stator qo'ydik do'stlar, mayda statorchadan yangi akkumulyator qo'ydik. Keyin mana bu pogruzchikni ham almashtir qildik. Rolini gidravlika qildik do'stlar mana. Hozirgi paytda ushbu texnikamiz g'idetda 80 million so'm atrofiga bizga tushib turibdi. Balonni shuylamash qildik. Mana nimachalar bilan topdik do'stlar. 850 000 so'mdan olib keldim bularni. G'ijdondan. Qora g'ijdon bozoridan. Endi bu texnikamizni almashtirgan joylarimizni ko'rsatib o'tib ketsak, mana bu radnoy kelgan do'stlar. Bunga bitta 100 talik impo inshos bor edi. Hozirgi paytda bitta 100 talik, bitta 50 talik qo'yganmiz mana. Mana yerga qo'ydik. Shtopa orqani ishlatish uchun do'stlar. Orqada mana 3 ta raspreditel, bitta nimaniki Estoniki. Buni do'stlar mana bu yerdan suvarka bilan ajratib olganmiz. Ya'ni ana shu yerdan qo'shilgan bu yerda. Bir qo'shlik edik, qo'shlik qilish uchun ana shu yerdan qo'shdik bunga. Yana bir yaxshi o'zgartirishlardan biri do'stlar, mana pavrotni silindrni o'zimiz qo'yib ola qildik taxladik do'stlar. Juda ham ajoyib darajada qilib taxladik. Uni nimasini silkasini albatta tepada qo'ldiraman ana shu yerdan. Yozuv chiqadi, o'sha ustiga bossangiz qanaqa taxlaganimizni podrobni videosi bor. O'tgan safar T28ni sizlarga abzor qilib ko'rsatgan edik, bunga ham yana aytib o'tib ketamiz. Ya'ni обратный клапаны ikkita bu yerda, bu yerda bitta bor. Va mana bu yerdan ko'rib turganingizdek, bunisi esa kiradigan. Kiradigan va ikkita chiqadigan do'stlar. Keyin bu agregatimizni o'rnatish uchun bunga ana bunaqa nima o'rnatdik, ya'ni 28 ni 2 talik hatchasini bunga o'rnatdik do'stlar. Texnikamiz mana shu holatda 0.5 kran o'rnatdik. 0.5 kranimizni 1.5 millionga quruq o'zini sotib olgandik. Oyoqlari yo'q edi, silindrlari yo'q edi. Faqat kran vichasini o'zi edi. 1.5 million so'mga sotib olgandik. Endi salon qismini ko'rib o'tamiz. Mana do'stlar, mana hozir salon qismini ko'rib turganingizdek, texnikaning ichki qismi. Buni ham sidenasi aylanadigan qilib taxladik. Mana bu richaglar oyoq uchun, ya'ni bunisi bu tarafniki, bunisi esa bu tarafniki. Mana bu richag esa oldindagi kovushni ko'tarib tushirish uchun. Ko'tarsangiz ko'tariladi, tushirsangiz tushadi. Bu esa vomni qo'shadi ekan, ya'ni orqadagi nimalarni nima qilish. Mana bu esa pavrotni qilganmiz do'stlar, ya'ni juda ham yaxshi. Bu yoqqa bossangiz bu yoqqa yuraydi, bu yoqqa bossangiz bu yoqqa yuraydi. Buni ham ko'rsatib ketaman sizlarga do'stlar. Qanday qilib taxlanganini. Mana bu richagni balanga tortadi. Pastga bosadi. Balanga tortganga bu yoqqa yuraydi, pastga bosganga bu yoqqa yuraydi. Oddiy, juda ham oddiy do'stlar.
Ben şehirde örnek koyduğumuzu. Ben şuna power up'ını bir kovasayız, bir kovasayız şehir al. Bu ise kovuş, bu ortadaki, bunu ise silah boyluzla. Ben şuna kagabla. Hazır ki payda tom yapış ve numaralarını. İşlerle işlemiyoruz dostlar. Dudakam normal. Traktörümüz köp salarka yemeydi. Künü ve işlesiniz 20 ta salarka yiyin dostlar. Sar endi bunu nasıl ayet ötkesek gidrabak bana bu. Bu hava çıkaradı gene. Yani şunu açıp gidrabak'a kança yok koganını. Böyle başınız mümkün mü? Yani, kecha o'lchagan edim, mana shuncha yog'i bor edi. U normal. Mana bu yerga ikkita enshosi bor do'stlar. Mana bunisi esa sentrifugasi, sentrifugani yaqinda ochib tozaladim, mana yaltirab turishdan o'zi ma'lum. Mana bunisi esa do'stlar. Avtel. Mana do'stlar, avtel normal. Normal do'stlar. Avtolini ko'ramiz. Yoqishdan oldin esa do'stlar. Gidrobak avtolini ko'rdik. Salarka mana bu yerdan ko'riladi do'stlar. Mana. Albatta setkasi bor. Mana buni olib ko'ramiz. Agar yarimta bo'lsa, yarimta bo'lsa mana bu 45 ta oladi. Salarkani ko'rdik. Endi esa nimani ulaymiz va yoqsak ham bo'ladi do'stlar. İşletiş tartıbı şu dostlar, balonlara normal traktörümüzde kunu gayet bittik, kança salarga asfalt kılışını. Albatta motor, özünün zavatısı koy, Türk taliği motoru. Dostlar bu teknikamızın asalik tomonu yümezeğine özünün bir kavuşta giden, bunu power otu juda ham köp. Yani üstürelo munakası gaylanıp gelip, toğu manşı oyu kaça. Strelos keladi do'stlar. Keyin bu texnikaga ish salgina ko'proq bir sezon qolib qolsangiz, omadlarga traktorni o'zini puli chiqardi do'stlar. Traktorimizga dokumentlari qonunan bayvay holatda. Orqasiga agar nima qo'ysangiz, vomi ham ishlaydi yumezi traktorimizni. Do'stlar, nima uchun bizlar yumezega qo'yganimizning sababi ushbu texnikani oldin tarafi juda ham og'ir, ya'ni mana bu oldin nimasi oldin kovuşu og'ir va motori ham og'ir, ya'ni ustidagi kovuşunu orqasiga tashlasangiz oldini ko'tarilmasdan yurib ketaveradi. Yani mesela bana bu darvozaxonaga kirish kerak. Orqasiga shuni tashlaysiz, oyoqlarni orqa yo ikkita oyog'ini ko'tarasiz, traktor yurib ketaveradi. Oldini ko'tarilmaydi. Agar uchkolingiz 28 maybayda bordi, ko'p bilsangiz. Unda bu ishni hech qachon qilib bo'lmaydi. U traktor ag'darilib ketishi mumkin. Bunga esa afzalligi shu. Lekin bu yumezi traktorimizni afzalligi bir remont qilsangiz 10 yil motor korobkasiga qo'lingizni tegizmaysiz, asrab ishlasangiz albatta. Do'stlar, ushbu videorolikimiz shulardan iborat edi. Xayr sog' bo'lmoq bo'ling. Sizlar bilan behruz bo'ldi. Videorolikimiz yoqmasa, bizni like bilan qo'llab-quvvatlab, kanalimizni uzoqlashmaslik uchun podpisha tugmasini bosib qo'yishingizni aytib qo'ysam. Xayr do'stlar, sog' bo'lmoq bo'ling.